Yo'q, mana shu yo'q. Ana, hamma o'zini biladi, lekin boricha qabul qilish kerak hammani. Yo'q, bir birimizga ta'rif zo'r berganmiz. Nima deydi, mana shunaqa "Birlashgan o'zar, birlashmagan to'zar" deydiyu. Hammamiz borimizcha qabul qilganmiz. Eng muhimi, bir birimizga ayta olamiz yutug'imizni ham, kamchiligimizni ham. Kamchilik bo'lsa, to'g'irlab ketamiz, yutug'imiz bo'lsa, tan ola bilamiz va bundan xursand bo'la olamiz. Qo'limizni qo'limizga tutib, mana shu oxirgi съёмка da man bilganman, yo'lda kelguncha xo'jayinimga maqtanib kelganman: "Ko'rdingizmi, bizani qizlar, ko'rdingizmi, 1:30gacha kim hamma bola chaqa uyini tashlab o'tirib beradi bunaqa anaqada. Rayhon opam hayotda o'tirmaydi hech qayerda 1:30gachanda to'yda."